Ha, 15 000dan deyaptilar. Bozorga. Aka, shivcha qancha ekan bu? Nechi pul deyapsiz? 28 deyapmiz. O'zimiz tushmaylik. O'zi tushmaysiz, qo'rqmang. Molingiz tarang tushyapti-yu. Telefon nomer qoldirasizmi? Shart emas, ha? 28. Nechinchi qoringa tug'ilgan? Birinchi qo'l. Bitta tuqqan. O'ziz video полный aka. Polni polni bo'lmaydi-da. Orqalarida. O'zimni ham qo'shib olaver aka, qizig'i yo'q. Nomer qoldirasizmi? Telefon nomer. Ishga sotamiz aka. Ha, endi aytdim-da, mayli, qo'y. Nomeringizni qoldiravering, nima? Sizdan nima ketyapti? Qoldiravering. Nechilik? 91lik 91lik 219 219 48 95. 48 95. Mana shu mollar. O'zimizda ham olaver aka. Mana egalari. Bularchi, bularni ham aytinglar. Buni 17 deyapmiz, buni 18 deyapmiz. Arqa tomondan olaman hozir. Mana biz odam bo'lishdi. Orqasidan. Birinchi qo'lni. Buni ham oling aka, shu ham. Ha, nechi pul deyapsiz aka? Buni 15 deyapmiz. 15. 11,5 so'rayapmiz. Ha. Mayli yaxshi. Bir yosh bu. 1 yosh bo'lgan buzovcha mana. Aka, nechi pul ekan bu? 35 deb deganlar. 35. Bu 22dan. Ha, to'rttami deyman sizga ho'kiz. Bozor so'rag'an, bozor nima deyapti? Bozor so'rayapti aka. 19 ming so'rayapti. 20 million so'm mana so'rayapti. 18, 17 yarim, 18. Aka, ana o'tib ketadi aka. Nomer qoldiramizmi? Shart emas. Ha, shu. Arqadan ko'rsa. Boqmaga tayyor, boqma ho'kizchalar bir qadar нормально. Bu qancha, qandoq, qanchadan deyapsiz uni? 17,5 qilyapti aka. O'ziz nima deyapsiz, o'ziz? O'zim 20 million deyapman. Ha. Nomer qoldiramiz, nomer. Nomer qoldiraymi, shart emasmi? Nomer aytasizmi? Nomerim yo'q ey. Ha, bo'ldi. Baqa kirmaymiz.